alaykum, Sarvar aka YouTube kanalining obunachilari. Bugun Osiyo Avtodan hisoblab olib qolingan mashinalar ko'rsatiladi. Faqat real savdodan hisoblab olib qolingan mashinalarning narxlari haqida video boshlanishidan like, komment bosib qo'yamiz. E'tibor bo'lmasdan. Bugun hisoblab olib qolingan mashinamiz 32 million so'mga hisoblab olib qolindi, 33 million so'mga sotuvga qo'yiladi. Oldi mordalar restyling qilib qo'yilgan. Hop, salon holatlari o'rtancha holatda, poliklari ham o'rtancha. Mexanika mashinamiz 333 km yurilgan. Hop, monitorlar qo'yib qo'yilgan, oynalar qo'yilgan. Hop, bu yoqda yana nimadirlar ham qo'yib ketilgan. Mashinamizga propan qo'yilgan. Ikkinchi mashinamiz Cobalt bo'ladi. Cobaltimiz narxi 90 million, yurgani 178 ming yurgan, avtomat bo'ladi. Salon holatlari ideal turibdi. Hop, chexol toqasizlar. Orqa holatlari metan qo'yilgan. Hop, zapaska balonlari bilan turibdi. Yana bitta arzon mashinamiz chiqib qoldi. Damas Van 2007-yil. Damas bo'lgan, oldin Van qilingan. 2007-yil Damas Van. Salon holatlari o'rtacha turibdi. Metan qo'yilgan. Arqa holatlari. Narxi 20 million so'm, oldi sotdi bo'ladi. Yana bitta Matizimiz. O'tgan safar ham qo'yilgan, 15 million so'm edi. 13 million so'mga tushirib qo'yibdi. Mashinamiz holatlari, salon holatlari o'rtacha. 2002-yil Matiz. Diskachalariga nima gap? Diskachalari ham zo'r toqib qo'yibdi. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz. Yana bir mashinamiz Nexia 1 97-yil. Hop. Yiliga nisbatan holat yaxshi. Salon holatlari. Kraska bor ekan. Hop, narxi 12 million so'm. Metan ham bor ekan. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bugungi videomiz Osiyo Avtodan bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Har kuni savdo bo'ladi. Hop, hisoblab olib qolingan mashinalarni har haftada 3 marta, 4 marta chiqarib turaman, xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha like, komment, podpiska bosib qo'yib, qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Yana bir gap, Sarvar aka YouTube kanalidan kelganlar uchun 1 million, 1,5 million skidka qilib beradi.